Navbatdagi lavhamiz ham shu mavzuda. Sodda kishilar, firibgarlar aldovga tushib, yillar davomida ishlab topgan halol pullarni egri maqsadlarni reja qilganlarga qo'sh-qo'llab topshirib qo'yishmoqda. Xo'sh, vaziyatga boshqa tomondan qarasak-chi, qonun qoidalarini yaxshi anglaganlar esa firibgarlarning o'zini tuzoqqa tushirishmoqda. Qanday qilib deysizmi? Lavhani tomosha qiling. Joriy yilning 29-mart kuni Kosonsoy tumanida yashovchi fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, unda quyidagilarni bayon etdi. 26-mart kuni ikki tanishi bilan suhbatlashib turgan vaqtda ular fuqaroga Chortoq tumanida joylashgan fermer xo'jaligiga tegishli yerlarni 1 gektarini 4000 AQSh dollaridan sotayotgani haqida aytishadi. Fuqaro tanishlariga 10 gektar yer kerakligini aytganda, ular buning uchun 40000 AQSh dollari so'rashadi. Shundan so'ng uning nomiga tuman hokimligi orqali qaror chiqartirib berishlarini ma'lum qilishadi. Arizada ushbu ikki nafar shaxs murojaat egasidan 40000 AQSh dollarini talab qilayotganini ma'lum qilib, ularning faoliyati qonuniyligini tekshirib berishni so'ragan. Ushbu arizaga asosan Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Ushbu kelishilgan summadan avvaldan 70 million so'm hamda 2000 AQSh dollari olayotgan vaqtda qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom etmoqda. Hech bir jinoyat jazosi qolmaganidek sodda odamlarni chuv tushirib, hech qanday vakolatga ega bo'lmay turib, davlat yerlarini sotishga uringan ushbu uddaburonlar endi qilmishlari uchun qonun oldida javob berishlariga to'g'ri keladi. Ayni paytda ularga nisbatan tergov harakatlari olib borilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.